Sizni hayot charchatmadi. Sizni yashamagan kunlaringiz charchatdi. Har kuni uyg'onasiz. Rejalar bor, majburiyatlar bor, lekin quvonch yo'q. Siz kulasiz, lekin bu kulgi emas, niqobdir. Siz hammasi joyida deysiz, lekin ichingizdan nimadir sinib bo'lgan. Bilarmidingiz? Insonni eng ko'p qiynaydigan narsa xatolar emas. Uni eng ko'p qiynaydigan narsa harakatsiz hayotdir. Aytilmagan gaplar, boshlanmagan yo'llar, doim keyinga qoldirilgan orzular. Ha, siz kuchsiz emassiz. Siz dangasa emassiz. Siz shunchaki o'zingizni juda uzoq vaqt oxirgi o'ringa qo'ygan insonsiz. Va yuragingiz charchadi. Albatta kutishda. Bugun hayotingizni o'zgartirishingiz shart emas. Faqat bitta narsani o'zgartiring. O'zingizni yana eshita boshlang. Chunki eng qo'rqinchli narsa o'lish emas, yashamay o'tib ketishdir.